salom muxlislar bugungi videoyimiz eng go'zal va latofatli turk aktrisalari haqida ushbu aktrisalar alohida e'tiborga loyiqdir o'zlarining jozibadorligi bilan bu qizlar gollivud go'zallarini osongina ortda qoldirishlari mumkin bizning videoyimizda turkiyadagi eng chiroyli aktrisalardan bir nechta haqida ma'lumotlar keltirilgan birinchi faxriya evjen turk go'zali faxriya evjen germaniyada tug'ilgan otasi millati bo'yicha turk onasi esa Cherkasiyalik. o'n to'qqiz yoshida faxriye onasi bilan istanbulga ta'tilga kelgan va u yerda hech qachon unutma teleserialda rol o'ynash taklifini olgan filmni suratga olgandan so'ng evjin aktrisalik faoliyatini davom ettirishga qaror qildi barglarning to'kilishi sog'inich teleseriallarida shuningdek osmon va sevgi tutilishi filmlarida rol o'ynadi ikki ming o'n uchinchi yilda faxriye rishad nuriy gyuntekinning choli qushi romanining zamonaviy talqinida suratga olingan serialida bosh rolni ijro etdi ushbu serialning suratga olinishida qatnashish unga nafaqat mashhurlik balki muhabbatni ham olib keldi qiz kamron ro'lining ijrochisi burak o'zchevidga oshiq bo'ldi eru xotin o'sha paytdan beri ajralmaydilar ikki ming o'n to'rtinchi yilda ular yana sevgi senga o'xshaydi serialida birga suratga tushishdi ikkinchi merem uzerli moviy ko'zli sohibjamol merem uzerli millionlab tomoshabinlarning qalbini muhtasham yuz yil seriali orqali xurram sulton roli bilan zabt etdi serial ijodkorlariga qiz shu qadar yoqdiki tilni yaxshi bilmasligiga va aktyorlik tajribasiga ega yi emasligiga qaramay u 200 yuz arizachilar orasidan tanlab olindi meryem millati yarim nemis yarim turk turkiyada uzerliga go'zallik timsoli deya qarashadi shuningdek u turk televideniyasining eng yorqin yulduzlaridan biri bir necha yil oldin jiku jurnali meryem uzerlini yilning eng yaxshi ayoli deb tan oldi 2014 yilda qiz lara ismli qizaloqni dunyoga keltirdi meriem hozirda bolani bir o'zi tarbiyalayapti u hozir turkiyada yashamoqda va filmga qaytish ham rejasi yo'q emas uchinchi tuba buyuk ustun yana bir go'zal aktrisa tuba buyuk ustun u talabalik davrlarida davrlaridayoq taniqli brendlar Pantene, Maximum Card, Crimini va molpet bilan hamkorlik qilib reklama roliklarida rol o'ynagan keyin u turk seriallarida va unga shon shuhrat olib kelgan yuragingizni so'rang osiyo Sultan makamasi ohaklar soyasida kabi rollarni ijro eta boshladi tuba tabiiylikni afzal ko'rgan holda makiyajni hech qachon suiiste'mol qilmaydi o'zining eng asosiy ustunligi sochlarida deya hisoblaydi buyuk ustun filmda suratga tushishdan tashqari model sifatida ishlaydi u ko'pincha porloq nashrlarning muqofalarida paydo bo'ladi aktrisa aktyor onur saylak bilan turmush qurgan va hozirda ular egizak farzandlarini birgalikda voyaga yetkazmoqdalar to'rtinchi neslixan atagul bolaligidan neslihan atagul turk seriallarini tomosha qilishni yaxshi ko'rar va kelajakda taniqli aktrisa bo'lishni orzu qilar edi neslixon o'z karyerasini model sifatida boshladi u turkiyada taniqli brendlarning yuziga aylandi qizning g'ayrioddiy go'zalligi o'zini kamera oldida ushlab turish qobiliyati muvaffaqiyatli edi shuning uchun ko'plar u bilan ishlashni xohlashdi nihoyat kinostudiya agentliklari uni payqashdi va atagul birinchi muhabbat filmida rol o'ynadi keyin portagori filmida barglarning to'kilishi istanbulning ikki yuzi seriallarida suratga tushdi beshinchi nur fettoh o'g'lu nur fettox o'g'lu mutaxassisligi bo'yicha libos dizayneri ammo qiz o'zini aktyorlik karyerasiga bag'ishlashga qaror qilgan uning ishtirokidagi birinchi serial qaysi biri mening dadam keyinchalik u taqiqlangan sevgi nomli shov shuvli serialda rol o'ynadi keyin esa bo'rilar vodiysi falastin kabi filmining suratga olinishida kuzatildi shov shuvga aylangan muhtasham yuz yil serialida mohida davron sulton rolini ijro etdi uning ushbu qahramoni tomoshabinlar uchun sevimliga aylandi nurfet o'g'li biznesmen leven vazer o'g'li bilan turmush qurgan ularning hozirda shirin farzandlari bor qadrli muxlislar agar ushbu video sizga yoqqan bo'lsa kanal rivoji uchun layk like bosishni unutmang va albatta kanalga obuna bo'ling